Bugun o'riz o'qi yetmadi menga. Buguncha ming tirik bo'laman ona. Uxlashar Allohdan zo'rman deganlar ertaga men bevaqt o'laman ona. O'qlar ham ko'p edi, odamlar ham ko'p. Ular o'z uyini sog'inar edi. O'z yurtidan izlab, o'zin yulduzin bundayin qismatdan og'inar edi. Ularning ruhlari ketdi osmonga. Mening ruhim esa kuyinar ona. Ertaga men axir gar o'lib ketsam, siz yig'lab ag'yorlar suyunar ona. Bir kecha bu menga berilgan ne'mat. Shu ne'mat shukrida qildim ibodat. Bir kecha men sizni o'ylab yotmoqlik baxtidan shod edim. Har kungi odat. Buguncha kelishib anvar ra'nolar boshimda aylanib tavoblar etar. Otabek men bilan qon yig'laydi qon, ertaga kumush ham men bilan ketar. Bu yerda Zaynablar qoladi yayrab, dunyo telbalarga qoladi ona. Yasharlar yurtimga ular tish qayrab, men shundan yuragim yonadi ona. Xayriyat, bir kun bor umrimdan hali, bor menda yurtimning o'ylamoq vaqti. Bu yerlar sovuq, yuragimdalik saqlanar siz yopgan issiq non ta'mida. Baxtliman men shundan, gar otilsam ham. Ertaga o'q jonim oladi ona. Buguncha bordirman ertaga mendan o'sha o'tgan kunlar qoladi ona. Muallif Muhayyo.